Ey Allah, kalbim çarşadı, lekin umidim bu. Gözlerimde yaş var, içimde dert var. Kulüp yuraman yüreğim zor var. Hiç kim bilmeydi bu içki alamni, fakat sen bilasan ey mehribon parvardigor. Tunlar uzun bo'ldi, uykum kelmaydi, xotiralar yurakni tinch qo'ymaydi. Kimga aytay dardimni bilmayman men, chunki hech kim meni tushunmaydi. Hayot sinov ekan, tushundim asta, ba'zida yiqildim bardoshim pasta. Odamlar ketadi, so'zlar ham o'tadi, lekin sen qolasan qalbimda faqat. Men kuchliman deyman, lekin ichimda bir dard yig'laydi jim va alamda. Qo'llarimni ochib senga qarayman, ey Alloh sabr ber deyman to'xtamay. Nega bu dardlar meni topar har onda, nega yuragim yana sinar shu onda? Lekin bilaman har sinov ortida bir hikmat bordir, sen bilasan-da. Ey Alloh sabr ber menga, ey bu yurak charchadi ojir dardlardan. Men yiqilsam ham turaman yana, faqat sen bor Robbim, sen yagonasan. Ey Alloh kuch ber menga, ey ko'z yoshlarim oqar daryoda. Qalgohlarim sindi go'yo, meni to'g'ri yo'ldan adashtirma. Ko'p narsa xohladim, yetolmadim men. Ko'p orzu qildim, topolmadim men. Lekin har safar yiqilganimda ham sening huzuringga qaytdim yana. Odamdan kutmadim endi hech narsa, chunki ular o'zgaradi bir zumda. Men faqat senga suyanaman endi, chunki sen yolg'iz o'zgarmaysan aslida. Sen bor, shuning o'zi yetar. Ey Alloh, ey Alloh, sabr ber menga, bu dardni ko'taray yuragim bilan. Men yiqilsam ham sinmayman, chunki sen bor, men ishonaman. Ey Alloh, yolg'iz qoldirma, qalbimga tinchlik bergin yana. Bu hayot sinov, men chidaman, faqat sen bilan topaman baxt. Ey Alloh sabr bering.